Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Lekin qahramonim sizga rosa o'xshab ketadi. Shuni o'qigandan keyin o'zingiz menga qo'ng'iroq qilsangiz kerak. Siz jinnixonaga boring. Bir ikkita ukoldan keyin albatta yaxshi bo'lib ketasiz, dedi Nozima uning gapini bo'lib. Nima? Jinnixonaga? Nega? Siz bunaqangi qaddi-qomatingiz, chiroyingiz bilan kerilmang. Bore, deya qo'l siltadi Nozima va ortiga burildi-yu tez-tez qadam bosib ketdi. Abdurahim uning ortidan bir nimalar deb gapirdi. Ammo Nozima eshitmaslik uchun quloqlarini mahkam berkitib oldi. Keyin kuldi-da, "Ana senga sayr, ana senga ilhom", dedi. Ko'zlari ustiga tushgan 5-6 tola sochini to'g'rilagan bo'ldi-da, "Kim aytgan o'zi? Sayrga chiqsang, kallang ishlab ketadi deb. To'g'ri, yengil tortarkansan. Faqat ana bu ovsarga o'xshaganlarga duch kelmasang. Tavba qildim-ey. Hey yo'q, be yo'q. Qayoqdagi gaplarni gapirib tashladi. O'zing tayyor ssenariy bo'lib turibsan-ku, nima qilasan boshqa odam to'g'risida yozib?" U bir muddat o'zi istaganiday xayolotga berila olmadi. Chalg'ib ketaverdi. Ana bu odamning gaplari bot-bot esiga tushaverdi. Sayrdan voz kechib, serqatnov yo'l tomonga ketdi. Kampirni esladi. Qo'liga telefon berib qo'yishim kerak ekan. Hol ahvol so'rab turardim. Ana, topdim yo'lini. Malikaga boraman. Telefon sotib olaman. Oddiysidan. Mana, ko'chadagilar meni tanishmayapti-ku. U yerdagilar ham tanishmasa kerak. Lekin bir tomondan birov seni tanimasa ham boshqacha bo'lib ketarkansan. Xullas, Malikaga ketdim, dedi o'ziga o'zi. Nozima taksiga mindi. Haydovchi miq etmadi. Hattoki minayotganida necha pul berasiz deb so'ramadi ham. Qani hamma shu odamga o'xshasa, bo'lar bo'lmasga sayrayvermasa, deya ko'nglidan o'tkazdi Nozima. Shu bilan uning xotirasida yaxshi haydovchi degan fikr qoldi. Nozima Malikaning qanday bozorligini bilmasdi. Shu yerda televizor sotilishini ko'p eshitgan, ammo bormagandi. Shuning uchun ham biroz dovdiradi va oraliqdagi avtomobillar orasidan o'tib, duch kelgan do'konga kirdi. Birov tanimasin deb ko'zidagi qora ko'zoynagini olmadi. Shunga qaramasdan u kirishi bilan xushomad boshlanib ketdi. Ayni siz bob changyutgich, dazmol, telefon, televizor bor deyishdi. Shuning bilan birga allakim, "U figuraga qara, dahshat, Britney Spearsniki ham buning oldida pollata bo'lib qoladi", dedi. "Haddingdan oshma, bunaqalarning okalari bo'ladi. Gapingga javob ber deb qolsa sho'ring quriydi", degan gap so'zlarni ham eshitdi Nozima. Biroq ularga qaramadi. Ammo aynan o'ziga nisbatan gapirilayotganini ich-ichidan sezdi va darrov telefon sotuvchilar qarshisiga kelib, oddiygina telefonning narxini so'radi. "Voy, sizday ketvorgan qiz kelib 85 minglik telefon oladimi? Qo'ying, buni olmang, yarashmaydi. Undan ko'ra mana bularni ko'ring", deb sotuvchi 2 million, 2,5 million so'm turadigan va undan-da qimmatroq telefonlarni tavsiya qila ketdi. "Yo'q, telefon o'zimga emas, kerak bo'lib qoldi oddiysi", dedi Nozima noqulay ahvolga tushib. Qani, deb bir yonidan bitta bola kelib telefonlarni ko'rdi. Qani, ikkinchi tomondan telefonlarni ko'rdi boshqasi. Bunaqada Nozima talashib tortisha olmaydi. Shu bois oddiygina apparatni olib, sumkasiga soldi-da, sotuvchiga pulni sanab berib, do'kondan chiqib ketdi. Qadamini yanada tezlatdi. Biroq hali uzoqroqqa ketmasidan ikkita kichkinagina lo'li qizcha kelib yopishdi. "Chiroyli opa, sadaqa qiling, qoch, shoshib turibman", deb ulardan qutulish uchun yanada ildamlagandi. Qizchalar yugurishga tushishdi. Ularga o'tgan ham, qaytgan ham qarayapti. Nozima noiloj to'xtadi-da, sumkachasidan mayda bo'lmaganligi uchun bitta 1000 so'mlik olib berdi va "Xayriyat", deb endi yura boshlaganida
isiriq ko'targan lo'li xotin qarshisida paydo bo'ldi. Isirig'ini uning ustidan aylantirdi-yu, pul ber deyish o'rniga, "Ebi, sho'ring quribdi-ku sanginaning", dedi. Nozima taqqa to'xtadi. Lo'li xotinga tikildi. "Men senga aytsam, boshingga musibat bor. Daf qila olmasam men o'lay. Daf qilsam, sen menga rahmat aytqizgina", deb cho'ldiradi lo'li xotin. Nozima ketish-ketmasligini bilmay angrayib qoldi. Voy, shunaqangi ketvorgan narsa kelib lo'li xotin bilan gaplashib turibdimi? Ilintirganga o'xshaydi, dedi kimdir. Boshqasi esa bunaqalar folbinlardan uzoqlashmaydi, deya kesatdi. Nozima ularning gapini anglamadi. Chunki lo'li xotin uning qo'lini ushlab, kaftini ochayotgandi. "Aytganim rost, menga puling kerakmas", dedi lo'li xotin. "Mayli, sal chetroqqa o'taylik", dedi Nozima o'tkinchilardan uyalib. Chunki u haqiqatdan qayg'u iskanjasida edi. O'zini qayg'udan qutqaraman degan odamga bor budini berishga tayyor edi. Ular odam kamroq joyga o'tishdi. Lo'li xotin qizning kaftidagi chiziqlarni kuzatarkan, "Senga amal qilishgan, amalni ko'rolmaydigan qilgan. Menga yaqinlaring ko'rinyapti. Ering bo'lsa eringnikilar, bo'lmasa noningni yeganlar qilishgan", dedi. "Yo'q qilishning iloji bormi?" dedi Nozima soddalik bilan. "Bor, ammo qo'lim pul ko'rishi kerak, oposi", deya javob qaytardi lo'li xotin. Nozima sumkachasidan bir dasta pul oldi va endi orasidan 4-5 tasini ajratib olayotganida lo'li xotin, "Yo'q, hammasini berasan", dedi. "Bo'lmasa bu katta ishni qilmayman", dedi. Nozima noiloj hammasini berdi. Shunda lo'li xotin unga, "Og'zingni och", dedi. Qiz og'zini ochdi. Bir mahal lo'li xotin uning og'ziga ko'rsatkich barmog'ini tiqib yuborsa-deng, Nozimaning ko'zi olayib ketdi. Bo'yin tomiri bo'rtib o'qchidi. Og'zidan bir nima lo'lining kaftiga tushdi. Yo'q, bunisini aniq bilmaydi. Chunki bu payt o'pkasi tomog'iga tiqilgudek bo'lib o'qchayotgandi. Keyin lo'li xotin lovyadaygina qop-qora narsani ko'rsatib, "Bu jodu, senginaga ichirishgan", dedi-da, keyin xayr ma'zurni ham nasiya qilib jo'nab qoldi. Nozima tomog'ini uqalab o'rnidan turdi. Qandaydir yengil tortganday bo'ldi. Shundan keyin lo'lining gapiga chippa-chin ishondi-da, yo'li tomon ketdi. Taksiga o'tirgach yangi telefoniga sim kartasini qo'yib ko'rmoqchi bo'lib, sumkachasidan o'zining telefonini qidirdi. Ammo telefon yo'q edi. "Nega? Nima gunohim uchun?" deya qiz birdan ho'ngrab yig'lab yubordi. Taksi haydovchisi shu zahoti ko'zgu orqali unga ko'z tashlab qo'ydi-da, "Tinchlikmi singlim? Nima bo'ldi?" deb so'radi. "Telefonimni o'g'irlashibdi", dedi Nozima yig'lash asnosida. "Voy yaramaslar, voy hayvonlar-ey, sizday qizning ham telefonini o'g'irlashadimi? Kim olgan bo'lsa ham rosa pastkash ekan. Qayerlarga borgandingiz? Kimlar bilan gaplashgandingiz? O'sha joyga borsangiz, balki topilib qolar", deya haydovchi yana bir marta ko'zgu orqali unga nazar tashladi. "Do'konga kirdim, oddiygina telefon sotib oldim. Keyin lo'li xotin, bo'ldi, o'sha lo'li olgan. Bu lo'lilarga salgina imkon bersangiz, bor budingizni shilib olishadi". "Yo'q", derdi Nozima o'ziga o'zi. "Lo'li xotin olgan bo'lishi mumkin emas. To'g'ri, bo'lmag'ur gaplar bilan ancha-muncha pulimdan ayirdi. Lekin telefonni olmagan u. Telefonni do'konda tinchitishgan. O'shanda haligi ikkita bola kelib tiqilganida ko'nglim sezganday bo'luvdi. Lekin men ahmoq sumkachamga qaramadim. Anavi bolalarga e'tibor bermadim. Balki sotuvchi bilan tili birdi. Borib so'raganim bilan, "Ha, falonchi bilan fistonchi sizga bildirmay sumkachangizdan telefoningizni o'g'irlab ketishdi. Avvalo xursand bo'ling, pullaringizga tegishmabdi", deydimi? Demaydi. "Bilmadim", deb bo'ynini qisgancha turaveradi. U qo'lini shimining cho'ntagiga tiqdi.
ko'klarni u cho'ntagida olib yurardi. Har tugul turgan ekan. Agar shuni ham o'g'irlab ketishganida bormi? Samsung do'koni bor joyga olib boring iltimos, dedi Nozima ko'z yoshini dastro'molga artib.